Qani go deydi. Ana ishlarimiz bitdi bizani подсветка. Обзорda xudo xohlasa sezonga tayyorgarlik. Birinchi etaj, ikkinchi etaj full idealniy chiqdi. Bu dachani bir 5 yil oldin qilingan. Lekin biri hamma narsalar chotki turibdi lekin. Yana ideya qo'yib, podсветка qildirishdi deb bizga hozir. Xudo xohlasa hammasi. Bor yo'q qo'lida ikkita dona led kuyib qoldi, shuni o'zini alishtirib yubordik. Lekin mashina ham maslahat bilan dachani egasi bilan kelishib, ideya qilib, ko'p narsani shunaqa qilib bitirganmiz. Ko'z tegmasin, hali bittasi parod qilgani yo'q. Hammasi idealniy. Like, podpiska uchun kattakon rahmat. Kimgadir ishimiz qiziq bo'layotgan ekan. Bizga energiya beryapsizlar lekin. Rahmat kattakon Besip Master uzubini obunachilariga. Yana kuzatishni davom ettiraveringlar. Bundan ham qiziq-qiziq videolar chiqsa, qo'yib-qo'yib boraveramiz. Xudo xohlasa sizlar ko'p podpiska va like bossanglar, iloji boricha videolarga vaqt ajratishga harakat qilamiz. Rahmat hammanglarga kattakon.